nima qilyapti? O'zini aytgan tarbiyasiga o'zi amal qiladi. Zaxira Sharif tumanidagi 8-sinf maktabi O'sha tarzlarimizni 2023-yil 7-oktyabr o'qituvchilarda shunaqa holat kuzatiladi. ijtimoiy fanlar bo'yicha kirim soatlarini o'rganish. U muammo bor. Ayrim sigaret chekib bunday tashib ketadigan o'qituvchilarimiz bor. Lekin biz o'ylaymizki, ana shu joyda nechta ko'z bor o'quvchini ko'zi ko'rib turibdi. Ko'rsak, ibrat bo'la olamizmi? Ana shu ijtimoiy faollikni eng asosiy o'zimizdan boshlash kerak. Biz o'zimiz ibrat bo'lsak, o'quvchi albatta orqamizdan ya'nisiz bolaga. Maktabda ham xuddi shunday. Ibrat ko'rsatsak, amalimizni ko'rsatsak, o'shanda bola ergashadi. Demak, ishonadi. Ketsak, har kuni shu ishni qilsak, birida, ikkisida, uchinchisida keyin qog'oz tushmaydigan bo'ladi. Sizga ahamiyat qilaylik. Mana bu har birini maktabda, sinfda kirganda qo'llang. Bu siz uchun berilgan, lekin o'quvchilar uchun juda qiziqarli. O'quvchini ana shular asosiy o'zini baholashga o'rgating. Haqiqatan ham volontyor bo'lishga undamaymiz. Hattoki ana shunday hodisalarni ko'rganman, volontyorlikni o'sha ballni olish uchun o'quvchilarimiz hozirdan harakat qilish kerak. Hozirda ijtimoiy faol fuqarolik pozitsiyasini rivojlantirish sizu bizni qo'limizda. Shunga e'tibor qilishimiz shart. Qo'lbo'yi mashg'ulotlar yetakchi o'qituvchi tomonidan olib borilyapti. Taqdimotchilar berilgan ekan. Mana bajarishdi. Birinchi taqdimotchilar, ikkinchi taqdimotchilar, 10 ta taqdimotchilar bor, 10 tadan ziyod bor. O'shalar bo'yicha to'g'ri faol ishtirok etishingiz kerak. O'z fikringizni bildirishingiz kerak. Masalan, ijtimoiy faollik nima? Hozir volontyorlik haqida gapirildi. Volontyorlik degan so'z o'z ma'nosini bilasizlar. O'quvchilarga tushuntirish kerak. Chunki o'zbeklikda, masalan, musulmonchilikda xayr ehson deyishadi. Ko'ngillilar bo'ladi. Shuning uchun o'sha tomondan hisob qilib, bolalarga, o'quvchilarga shu bir yaxshi muomala, xushfe'llik, masalan, bir bunday kuchsiz nimalarga yordam berish, aytaylik, do'stini bo'lgan kuchli tomonlarni rivojlantirish, jamiyatda faol ishtirok etish va shu kabi nimalarni hisobga olib ularga tushunchalar berishimiz kerak. Ular bilish kerak. Jamiyatda o'zini o'rnini topish uchun, hayotda faol ishtirok etish uchun nimalar qilish kerak bilish kerak. Endi mana o'quvchini avtobusdagi muomala madaniyati haqida berildi-da, bu narsani juda ko'p